Siz qurilish sohasida ishlasangiz, bu videodan so'ng sizni brigadalaringiz soni kamayishi aniq. Ijara lizing va Aziya platform hamkorlikda sizga taklif qiladigan beton qorish texnikalarimiz ishingizni kamaytiradi, vaqtingizni tejaydi. Keling, men sizga hozir eng yaxshi beton qorgichlarning ichida joy olgan 4 ta texnika bilan sizni tanishtiraman. GBC 20W kichik obyektlar uchun eng zo'r tanlov. Bochkasi 3.4 kub. 1 soatda 8 kubgacha beton aralashtiradi. Ixcham, tejamkor va harakatda juda qulay. GBC 26W doimiy ishlaydigan joylar uchun ideal. 4 kubli bochka, 10 kubdan ko'proq unumdorlik, 77 kilovat dvigatel, kuchli va harakatchan texnika. GBC 32W shu toifadagi yana bir ishonchli model. Bochkasi 5 kub, unumdorligi 12.8 kub. Kuchli dvigatel bilan og'ir yuklamalarga bemalol chidaydi. GBC 40W bu oddiy beton aralashtirgich emas. Bu g'ildiraklardagi beton zavodi. 6.2 kubli bochka, 16 kubgacha unumdorlik, 123 ot kuchi va avtomatik uzatma bilan yirik obyektlarga mos. Agar ushbu texnikalarni lizing asosida xarid qilsangiz, mikser ijarasi, generator va alohida haydovchiga pul sarflamaysiz. Barcha texnikalarimizga kafolat beramiz. Batafsil ma'lumot uchun hoziroq biz bilan bog'laning.